xohlas naushnikda qo'shiq qo'yaman de, quloqingizga tiqib, qaychi men sizga savol beraman. Siz da ili net deb javob berasiz. Ha? Ha. Так, boshlaydi. Men sizga qilmanmi? Ha. Chara sortaman sizga qildimmi? Ha. Charas bilan atnashini qilgan bo'larmisiz? Ha. Pulni qo'yib. İkinci hatırlıkla oyun bölerdi biz onu. Ne kulvasa? Aşılan kaçan koyasa?